Jamolingizni manda ko'ring. Yo'q, yaxshi. Mana hamma hamma. Ana qarang. Mana husni jamolingizni ko'ring manda. Bo'ldi, beringiz ham yaxshi tushdi. O'ta go'zal turdi hamma. Odamlar olyapti. Xola nechi pul ekan ko'ylak, xola? Bilanchasi? Ko'ylak nechi pul ko'ylak? Ko'ylak, mana ko'ylak nechi pul? Bu 75 ming so'mdan. Распродажа 100 ming so'mning narsa 75 dan. 75 dan ekan. Aksiya qo'y. Mana ular bor aka. Bular 115 ming so'm edi, 85 ming so'mdan qo'yib yubordim. Bular 25 ming so'm ekan, a? U 25 ming so'm pari bilan. Молодец, mana bayramga скидка olyapti o'rtoqlar. Kelaverasizlar. 85 ming so'm dedi. Вам 25'liki. Ko'ring endi, holat.